Azizlar, men Ubaydulla Omonman. Asli men Buxoro farzandiman. Ko'p dunyo kezib, bunday qulaylikka ega joyni ko'rganim yo'q. Bu loyiha Yangi O'zbekiston G'ijduvon massivi. Bu shaharcha prezident qarori asosida 35 gektarga 80 ta dom qurilyapti. 30 million to'lov qilsangiz kvadratiga 1 million 300 ming chegirma. Kir yuvish mashinasi, televizor. 60 million to'lov qilsangiz kvadratiga 1 million 600 ming chegirma. Muzlatgich, televizor. 100 million to'lov qilsangiz kvadratiga 2 million chegirma. Konditsioner, televizor beriladi. 100% to'lov qilsangiz butun jihozlarni beriladi sizga. Hammasi 5 qavatli, 7 qavatli, 9 qavatli. Jahon standartiga javob beradi. Ichiga hammasini olgan. Bog'cha bor, maktab bor, oilaviy poliklinika bor, supermarketlar bor, parkovkalar bor, hammasi ichida. Mana shu jondan uy olsangiz, muammoyingiz bo'lmaydi. Hamma muammolar shu joyda hal bo'ladi. BBS Holding, nurli kelajak sari.